Bo'ldi, bo'laveradi. Assalomu alaykum aziz birodarlar. Mana skladimizga Gakayon V kelgan 20 yil va 21. 20 yil 38, 21 39. Gakayon V. Kelgan Lafesta. Bo'lmiz. Lafesta 2020. Srednye pozitsiya. Onu oqraydi. Narxini hop 35 narxi. Keyin lavidalarimiz ham bor. Mana ko'rib turgan lavida, keyin kakayovida. Bu 21 bo'lishi kerak. Adashmasam 21 39. 20 esa 38. Bular 500 da yuradigan 70 talik. Mana bemalol kelib ko'rishingizlar mumkin. Skladimizda turadi. Minib ham ko'rishingizlar mumkin olmoqchi bo'lganlar. Ana skladimizda mana shu Volkswagenlar bor. Volkswagenlar ham shu mashinalarimiz. Telefon nomerlarimiz bilasizlar 93 342 52 67. Bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Olaman deganlar mana shu Gakayon V Lafesta hozircha yaxshi model bo'lyapti, uzoq yuradigan 500 ta, uni 490 ta yuradi. Assalomu alaykum.